Assalomu alaykum aziz do'stlarim, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Mana biz hozir Samara shahridamiz. Набережныйda. Atrof judayam go'zal. Akalarim, ukalarim biz o'yinimizda ishtirok etib, o'z omadlarini sinab ko'rishlari mumkin. Biletimiz narxi 5000 rubldan, главный prizimizda Hyundai Tucson yoki 20 000 dollar akalar. Главный prizlardan birini yutib olsanglar, mana mashinalarga kelib, Xudo xolasa o'zim mehmon qilib, har biringlarni jo'nataman. Juda ham go'zal joylar. Samarada yurganlar yaxshi biladi bu yerlarni. Volga daryosi.